Flor do'konida yangilik, yangi laminat pollarimiz keldi. Krona original brendi ostida yangi ishlab chiqarilayotgan laminat pollarimizni ko'rishingiz mumkin. Ushbu laminat pollarimizni chekkasini ko'rsatadigan bo'lsa, shu chok qismlari zamokli hisoblanadi, mana ko'rishingiz mumkin. Bular bir-biriga yaxshi kirishib, bir-biridan qochib ketmasdan choklari turishini ta'minlaydi. Albatta, laminat pollarimiz faskali. Ko'rishingiz mumkin, bu yerda faskasi, ya'ni choki mavjud, ham chokli hisoblanadi. 8 mm qalinlikka ega. Ushbu laminat polimizni hozirda 4 xil rangini sizlarga birma-bir ko'rsatamiz.